یا چند گفته است که؟ 95 سال چنده؟ 99؟ دکمه پکمه داره؟ Seshka 95 ming somon deyapti. Dokumenti chiqara. Ha? Ama dokument dora. Dokumentlari ham yangi ekan. Hammasi ishi qilingan avtomat. Ishlari cho'tka ekan. 95 ming somon deydi. Buna nomerlari, telefon nomeri, telefon qilsa kerak bo'lsa. Yana boshqa mashinalarni olamiz endi. Va Astra G bor ekan bunda. Buni ichini bir ko'rsatib ketamiz. Astra G. Narx egasi yo'q buni hali. Syomka qilamiz, nomer telefoni bor, telefon qilamiz. Astra G. Cho'tka toza Astra G ekan uni. Ayna opalar, ukalar narx-navo xeyli arzon deb aytyapti. Yana pullaringiz bo'lsa jilet qilmasdi. Olib qo'ysam ham telefon nomerlari. Shu nomerda telefon qilasizlar. Ha, Zafira prostoy ekan. Buni nomer telefoni bor, egalari yo'q, havo issiq, oraza emas, hamma saya yerda qaraydi. Buni nomer telefoni. Shu nomerda telefon qilasizlar. Xayr nasib qilsa, narx-navolarni kelishib, gaplashib olasizlar. Buni ichi. Buni ichini qarang, qani toza ekan. Zafira B. Tomosha kadesa ya tomosha kina. Egasi ham o'sha. Chang guftasi ya Zafira aka? 59 ming so'm deya shu nomerdan telefon qil. Yoki bo'sha asirish. Hamma garma, hamma soyagi va geraza beraman. Astra J Opel qizil ekan. Buning egasi yo'q. Qayerda bo'lsam shu yerlardami? Nomeri telefon qilasizlar, kelib narx-navosi kelishib beradi. Ya chang guftasi? Amerikanka? Koreyskiy? Yaponskiy? Chang guftasi aka? Toyota Camry yaponskiy ekan. Chang guftasi aka? Iya. Ya syomka kan parto nomrota parto mundagi maga yam odam telefon ekan ekan. Buna Toyota nomer telefoni, yili, hammasi nomerlari bor, telefon qilasizlar. Yaponskiy ekan, ichini ko'rsatamiz. Dokumenti chiqiladi. Yes. 10 oy dokumenti bor ekan. Ko'rsin ayna akalar. Mashin ko'p. Rosa mashin ko'p. Salomat bo'lishi. Mashin rosa ko'p. Havo issiq, uncha to'g'risi mashina egalari ham yo'q. Noyabrda karnaval. Yili 2017 ekan. Короче, egasi yo'q. Nomer telefonini qo'yib ketishi mumkin. Agar interes bo'lsa telefon qilasan. Ko'rinayotgan bo'lsam. Yana bitta Camry. Camry. Ko'rsa buni nomer telefonini qo'yaman. Egasi uxlab yotiri. Seni bilmayman narxini. Telefon qilib o'zlari so'raysizlar yana. Hali bugun savdo yo'q. Bozorda o'zi вообще savdo o'zi 2 hafta bo'lyapti, 3 hafta bo'lyapti, savdo yo'q. Bu Amerikan keldi. Mashina ekan. Balonlari ham 50-70% ekan. Ama ya chang gufteng? Chang gufteng? Ya 45? 147 ming deyapti endi. Aytyapti. Endi pul olib kelsanglar yani arzon bo'ladi. Bu narx Так, sotolmaydi bu mashinani. Astraga. Mashin ko'p, aka ukalar. Ya Astraga чанд гуфт? Чанд мега? 70? 70 ming somon deydi, yana savdosi bor, конкретно savdo qiladi. Nomerini qo'yamiz. Agar olayotgan odam bo'lsa, интересно, telefon qilib narx navosi. WhatsApp doray. Nomeri usti bilan joy kuymagan Hyundai. Hyundai nomerini ham qo'yamiz. Nomeri ichini syomka qilamiz. Taylaymiz sizlarda. O'zingiz ko'rib. Ha baba, assalomu alaykum. Chand guftasa ya? 110 ming somon deyapti. Yana savdosi bor. Jili so'rashan 12 yil ekan. O'zi bizni bobomiz ekan, begona emas. Qayerda bo'lasiz baba? Shaharda. Shaharda mashina ekan. Ichi ham toza. Shu bobom o'zi haydab yurgan bo'lsa kerak deyman-da. Benzin gazmi? Benzin. Benzin xoli ekan bular. Hozir aqqa tarafini bir syomka qilib tashlaymiz. Ko'rasizlar o'zingiz. Isashkara chankadi? 65 ming somon deyapsiz seshka. Solishchanda 2002 yil ekan. Avtomat ya. Avtomat ishlari, dokumenti chiqadi aka. Hammasi ham nomerini, telefon nomerini qo'yaman. Nomeri nechta ijara? 6 ming. Dai qog'oz nechta? Xeli dai yam kishim. O'zi ham yerimcha. Ko'rsin. Nomeri yo'q aka, qog'ozda yozilmagan aziz.